Mumni eritib olamiz va idishga kerakli hidni o'lchab qo'yamiz. Shu vaqt ichida fitilni kerakli uzunlikda tayyorlab, qolipning markaziga mahkam o'rnatamiz. Mum to'liq erigach, hid solib, sekin aralashtiramiz. Tayyor mumni asosiy qolipga quyamiz. So'ng pipetka yordamida rangli mumni gul va barg qoliplariga solib to'ldiramiz. Mum qotgach, barcha detallarni qoliplardan ehtiyotkorlik bilan chiqarib olamiz. Endi esa qiziqarli jarayon. Shamni bezashni boshlaymiz. Eritilgan mumdan pipetka sifatida foydalanib, avval gullarni, so'ng barglarni birma-bir joylashtiramiz. Har bir detal shamga o'ziga xos nafislik va joziba bag'ishlaydi. Xuddi shu usulda boshqa turdagi gul qoliplarni bilan ham ishlash mumkin. Turli gullar va barglarni uyg'unlashtirib, har safar takrorlanmas dizayndagi sham yaratish mumkin. Mana o'z qo'llaringiz bilan tayyorlangan nafis, bejirim va ko'zni quvontiradigan gulli sham tayyor.